Tak, hammaga salom do'stlar. Bugun men o'zim ishxonamdaman. Bugun klientlar uchun Samarqand oshini tayyorlab ko'rsatishga harakat qilaman. Men har kuni osh tayyorlayman, faqat buni hech kimga ko'rsatmaganman. Bugun syomka qilib ko'rsatmoqchiman. Kuzatib boring. Rahmat. Okay. Do'stlar, Samarqand oshini pishirish uchun menga asosan kerak bo'ladi go'sht. Taxminan 800-900 gram mayda to'g'ralgan. Nega men mayda qilib to'g'rayman? Chunki men oshni pishiraman, meni sheriklarim uni sotadi, konteynerlarga solib, uni ham pishirib bo'lgandan keyin ko'rsataman. Porsiyani sotishda ular qiynalmasligi uchun men go'shtni mayda to'g'rayman. Bizga keyin kerak bo'ladi to'g'ralgan sabzi. Men sabzini kechqurun to'g'rab, zagotovka qilib ketaman. Hozir ertalab men o'zi pishirishga tayyor bo'lish kerak. Men sabzini sal kattaroq qilib to'g'rayman, chunki Rossiyada sabzi kichik to'g'rasa ezilib ketadi va yo'q bo'lib ketadi. Bizga kerak ikkita piyoz, keyin oddiy semichka yog'i, masla, keyin ris, ya'ni guruch tanlashda adashmang. Agar siz Rossiyada bo'lsangiz, Selyamochka degan firmani shu guruchini olib ishlatsangiz, xuddi men retseptim bo'yicha tayyorlasangiz, sizning oshingiz yaxshi chiqadi. Guruchi yumshab yoki suvni ko'tarmay, shunaqa bu yaxshi shillaga o'xshab qolmaydi, sifatli chiqadi. Bu guruchdan foydalansangiz. Men bu guruchdan ham foydalanib ko'rganman. Shu pulov uchun deb mo'ljallangan guruch, lekin menga yoqmagan, chunki suv solganimda bu suvni ko'tarmaydi yoki suvni o'ziga tortib olmaydi, shillaga o'xshab qoladi. Bu ham yaxshi emas guruch. Balki sizda o'xshagandir, lekin menda o'xshamagan bu ikkita guruch. Buni отдельно olib qo'yamiz va bu guruchdan foydalanamiz. Men bitta mana shunaqa pachkasini ishlataman, bu 900 gram. Xuddi meni retseptim bo'yicha tayyorlasangiz, sizda ham aniq mening pulovimga o'xshagan, oshimga o'xshagan Samarqand oshi kelib chiqadi. Hozir boshlaymiz. Agar men sizga hammasini birma-bir ko'rsatib boraman. Birinchi nima solinadi, nima qovuriladi, qanaqa yog', qanaqa gradus. Tak, do'stlar, men oshni pishirishda bu tuk plitadan foydalanaman va bu qozondan foydalanaman. Qozonim O'zbekistondan kelgan, Moskvada sotib olgan xo'jayin 10 kilogramlik cho'yan qozon, chuqur qozon, lekin tuk pichkadan foydalanaman, chunki bizda gaz yo'q yoki bu qozonni o'rnatadigan narsa yo'q. Bizda oshxona zamonaviy, uncha katta bo'lmagan oshxona. Bu tuk plita juda kuchli. Ko'rishingiz mumkin. Hozir men maksimalga qo'ysam 3500 gradus juda isitib yuboradi, juda kuchli. Xohlagan gradusda to'g'rilash mumkin buni, o'lchash mumkin, vaqtga qo'yish mumkin, taymeri bor. O'zi mana o'zi isib ketdi, qizil bo'ldi. Mana shu qozondan foydalanamiz. Hozir yog'larni o'lchamini, tuzni, suvni o'lchamini hammasini ko'rsatib o'taman. Do'stlar, men o'zi qozonni plitani ustiga qo'ydim. Hozir buni yoqib qo'yamiz. 3500 gradusga, maksimal gradusga qo'ydim. Qozon isib turadi. Qozon isigacha biz yog'da o'lchab olamiz. Yog'ni men mana shu stakanda o'lchayman. Bu stakan 250 milligramlik stakan. Shundan to'ldirma 200 qilib ikkita qo'yaman. 400 gram bo'ladi. Почти 1 kilo guruch uchun. Hozir bu stakanni to'ldirmay qo'yamiz. Hozir 200 gram bo'ldi. To'ldirmay qo'ydim. Ikkita qo'yamiz, xuddi shunday takrorlaymiz. Sizning uyingizda balki bunaqa qozon bo'lmasligi mumkin. Qanaqa qozonmi, kastrulmi qilish mumkin, farqi yo'q. Men oldin ham uyda tayyorlab ko'rganman. Asosan usti yaxshi yopiladigan bo'lish kerak qozonni. Qapqog'i yaxshi yopiladigan. Yaxshi yopilmaydigan bo'lsa ham qandaydir mato yoki selofan qo'yib ham yopish mumkin. Masalan, men do'stlar ko'rib ko'rganingizdek yog' qizidi va undan tutun chiqib boshladi. Ko'k tutun ko'rinyapti. Bunday menimcha agar montajda ko'rsatilsam va biz o'zi go'sht solib boshlaymiz. Go'sht solib yaxshilab go'sht qovuramiz birinchi. Bismillahirrohmanirrohim. Go'sht olgandan keyin birdan qo'zg'alash kerak, ya'ni aralashtirish kerak. Chunki birdan aralashtirmasak, tagiga olib yopishib qolishi mumkin. Bilmadim, balki sizda boshqacha bo'lishi mumkin. Meni qozonimda xuddi shunaqa. Men birdan aralashtiraman. Va go'shtni to qizargunicha где-то bir 5-7 minut qovuraman, aralashtirib turaman. Har 30-40 sekundda. Go'sht pishgunicha men piyozni to'g'rab qo'yaman. Piyozni o'tamiz. Piyozni to'g'rab qo'yaman. Piyozni mayda to'g'rash shart emas.
katta yirik qilib to'g'rasa ham bo'ladi. Chunki piyozni qovurgandan keyin o'zi oshda piyoz yo'q bo'lib ketadi. Faqat o'zini ta'mini, shirasini chiqaradi. Oshga piyoz men osh qilishni именно bitta odamdan o'rganmaganman. Lekin meni do'stim, Javohir degan do'stim bor. U Samarqand to'y oshlarini bemalol pishiradi. Shunga qarab o'rganganman desam ham noto'g'ri yo'q, lekin umuman shu do'stlar davrasida o'rganganman. Keyin bu yerga kelib ishlaganimdan keyin ishlab shu oshpaz bo'lib ishlagan opalarga qarab o'rganganman. Umuman bitta odamdan именно o'rganmaganman, o'zim harakat qilib o'rganganman. Bir xil odam bor, qo'lidan keladi haqiqatan pishirish, bir xil odam bor, men ko'rsatsa ham foydasi yo'q, o'rgana olmaydi. Lekin harakat qilsa o'rganish mumkin. Birinchi marta 2019-yilda osh pishirganman, 2020-yilda Novosibirga kelganimda. Bu unda bunaqa sharoit yo'q edi. Akam bilan yashaydim Rossiyada. U shilla bo'lib qolgan. Sabzisi yo'q ketaydi, har doim pishiraydim. Shillaga aylanib qolaydi. Shirin bo'laydi, lekin o'zim yeyman desam, yaxshi bo'laydi. Bir marta osh pishirganimda YouTube'dan ko'rib pishiruvdim, xuddi nimada yaxshi pishiraman deb. Shu sabzisi Rossiyada shirin bo'lmasligi uchun, O'zbekistonda sabzisi bo'lmaganligi uchun Rossiyada ozroq shakar solish kerak edi. Men shakarni o'rniga bunday shakarni o'rniga ishlatiladigan sahar zaminitelь bor, tabletgacha, kichkinagina. Akam ishlataydi trenirovkada, shakar urmaydi, o'rniga shunda ishlataydi. Shundan 4-5 ta so'rayganman, u juda kuchli bo'lgan va osh juda ham shirin bo'lib ketgan. Buni ham faqat o'zim yeganman, akam yemagan. Juda qiziq voqea bo'lgan. Shakarni o'rniga shu tabletkachadan solganman. Где-то bir 2 ta solsam yetarli bo'lgan, 2 tasi 2 qoshiq bo'lgan, lekin men 4-5 ta solib berganman. Osh juda ham shirin bo'lib ketdi. Go'sht qovuradi, go'sht qovurishini kutib turamiz. Ba'zi joylarda birinchi piyozni qovurib oladi, ba'zi joylarda go'shtni. Bilmadim, menga shunday udobni, birinchi go'shtni qovuraman, qizargandan keyin piyozni solaman, piyozni ham qovuramiz. Piyoz o'zini nimasini, svejisini yo'qotgandan keyin keyin sabzini solib yana qovuramiz. Keyin tuzini, zirasini solib, aralashtirib, suvini solib, zirvakni qaynatamiz. Где-то bir 50 minutlarga qaynatamiz. Hammasini ko'rsatib o'taman. Do'stlar, go'shtimiz qovurilyapti. Go'shtimiz hali qizarishiga где-то bir 4 yoki 5 minut vaqtimiz bor. Biz o'sha go'shtni qovurib qizargandan keyin, piyoz solgandan keyin o'zi guruchni suvga ivitib qo'yishimiz kerak. Yuvib qo'yishimiz kerak deydimi, bilmadim. Endi bizda Samarqand tilida qo'pol qilib aytganda yuvib qo'yishimiz kerak. Guruchni men issiq suvga, issiq emas, hatto yo'q, yaxtay suvni 3 marta yuvaman. 3 marta hozir guruchni. Guruchni soldim, mana 900 gram guruch. Hozir kranga olib boraman va 3 marta yuvaman. Suv solaman, aralashtiraman, to'kaman, suv solaman, aralashtiraman, to'kaman. Guruch bilan to'kavermang, yana guruch topmang. To'kamanda guruchdan chiqadigan oq suvlar ketadi. Keyin 3 marta yuvgandan keyin ustiga issiq suv solaman. Issiq suv degani qo'lingiz nima qilganda kuymasligi kerak qo'lingiz. Uncha yaxta ham bo'lmasligi kerak, o'zida. Ilimiq ham bo'lmasligi kerak. Issiq turib qo'yapman. Qo'lda kuydirmayotgan suv bo'lish kerak. Suv solaman va tuz solaman. Hozir men o'zi yuvib tayyorlab olib kelaman-da, ko'rsataman hozir buni ham. Do'stlar, hozir men guruchni 3 marta yuvdim va ustiga qo'lda kuydirmaydigan suv solib keldim. Mana so'zsam issiq, lekin qo'lim kuymaydi. Buni endi ustidan 3 qoshiq tuz solamiz. 3 qoshiq tuz solib, sho'r suvga guruchni o'tib qo'yamiz endi. Tamam. Endi bu guruchni o'zini qo'yib qo'yamiz. Go'sht o'zi pashta qizarib qoldi. Endi o'zi ashta piyozni so'sagan bo'ladi. Men piyozni ustiga solmayman, boshqacharoq uslubda solaman piyozni. Piyoz tezroq pishadi. Bu vaqt talab qilmaydi. Hozir go'shtni sal chetroqqa tortdim. Piyozni solaman hozir. Piyozni tagiga qo'yib qo'yaman. Piyoz tezroq qovuriladi. Piyoz o'zi hozir 3-4 minutda yaxshi qovuriladi. Piyoz pastga o'tdi, go'sht yuqoriga chiqdi. Baribir ham keyinchalik aralashtirib yuboraman, lekin men shu uslubni bilmadim, menga yoqadi qandaydir. Zavq bag'ishlaydi deydi-ku. Ko'rib turganingizdek, o'zi piyozimiz yetilib qoldi, ya'ni pishib yetildi o'zi. Endi biz sabzini hozir men birdan solaman, aralashtiraman. Hozir aralashtirsam ham bo'ladi, lekin
Men sabzini solib aralashtiraman. Birinchi sabzini solaman ustiga. Birinchi ag'darib beramiz. Sabzi. Hozir sabzi ko'p tuyulyapti. Men ham birinchi marta pishirganimda bu sabzi ko'p tuydim, lekin qovurgandan keyin sabzi suvini yo'qotib, kam hajmga ega bo'ladi. Endi aralashtiramiz. Sabzini solgandan keyin ham taxminan bir 10-15 minut vaqtini aniq bilmayman. Aralashtirib qovurib turish kerak. Aralashtirmasa bir-biriga kuyib qolishi mumkin, yopishib qolishi mumkin. Ayran должна kelinlar kelib qoldi. Mana o'zi qovurib qo'ydik. Endi kutamiz, qovuravamiz. Где-то bir 7-10 minut, 12 minut atrofida qo'zg'alib turish kerak, aralashtirib turish kerak. Bo'lmasa kuyib qolishi mumkin, yopishib qolishi mumkin sabzi. Asosan Samarqand oshi bizda, men do'stim Samarqand to'y oshini pishirganda sariq sabzidan foydalanadi. Rossiyada sariq sabzini topish juda qiyin. Chunki O'zbekistondan olib kelib qanaqadir katta choyxonalarda pishirishi mumkin, lekin bizga sariq sabzini topib kelib pishirishi qiyin. Chunki men uncha katta porsiyada osh pishirmayman, ko'rib turganingizdek, 9-10 porsiya osh pishib bo'ladi va biz uni konteynerlarga sotamiz. Konteynerga shunaqa klientlarga sotamiz. Meni vazifam asosan osh pishirish. Ne только osh pishirish, men bu yerda juda ko'p narsalar pishiraman. Agar qiziq bo'lsa, bu video menimcha ko'proq prosmotr yig'sa, ularni ham ko'rsataman. Nimalar pishiraman? Asosan osh, qozon kabob pishiraman, xamirdan pitsa pishiraman, sosiska, ko'p narsalar pishiraman. Non, xachapuri pishiraman, kompot pishiraman, ko'p narsalar. Menga ko'proq shu pishirish sohasi yoqadi, tayyorlashni o'zim yaxshi ko'raman. Uyda payti ham o'zim yoshligimdan tuxum qovuraydim. Shunaqa narsalar pishirishga qiziqaydim. Ko'proq nimalar aytadi? Shu erkak kishi pishirsa, odamlar aytadi, erkak kishi pishirsa shirin bo'ladi deydi. To'g'ri, shunday bo'lishi ham mumkin. Lekin asosan men o'ylayman, oshda, ne только oshda, shu ovqatlarni pishirishda mehr berish kerak. Inson mehr bilan pishirsa, shirin chiqsa kerak menimcha. Toza yondosh kerak. Masalan, ishlaganda ham bu yoqlarga to'g'ri, hozir men ishxonam unchalik toza emas, lekin harakat qilaman o'sha o'zim ishlaydigan joyda toza saqlashni. Samarqand oshi Rossiyada ham mashhur. Samarqand oshi ko'p joylarda pishiriladi. Choyxonalarga borganda ham menyuga qarasa Samarqand oshi, ya'ni plov samarqandskiy turadi. Lekin boshqa viloyatlarda ham yaxshi oshlar pishirsa kerak. Men yeb ko'rmaganman. Masalan, Qashqadaryoda Adenni Vodiy oshi alohida, Xorazm oshi alohida, Mo'zi Toshkent to'y oshi bor. Hammasini o'ziga yarasha menimcha ta'mi shirinligi bo'lsa kerak. Lekin men uchun Samarqandda yashaganligim uchun, Samarqandda tug'ilib o'sganligim uchun Samarqand oshi bu nom beradi. Harakat qilaman yaxshi shirin pishirishga, lekin albatta katta qozonda pishirilgan osh bilan, katta hajmdagi osh bilan kichik qozonda pishirilgan oshni shirasida ta'mi bo'ladi, nima farqi bo'ladi. Masalan, katta qozonda shirin bo'lishi mumkin, chunki unga katta miqdorda go'sht solinadi, yog', guruch, sabzi. Kichkina nimada ham baribir qovurdi mahoratiga bog'liq. Chunki biz do'stlarimiz bilan o'tirganimizda Javohir do'stim osh pishiradi. Kichkina qozonda pishirsa ham, lekin zo'r pishiradi, yorvoradi. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, o'sha sabzimiz ham pishirib yetildi. Piyozimiz kam-kamgina qoldi. Sabzimiz yaxshi pishdi. Hozir endi biz bunga tuzi bilan zirasini beramiz va aralashtirib suvini solib zirvakni qaynatamiz. Ya'ni zirvak tayyorlaymiz. Hozir men ekstra tuzini ishlataman. Ekstra tuzidan osh qoshiqda 1 qoshiq solaman. 1 qoshiq sal kamroq ham solsak bo'ladi. Mana shu 1 qoshiq solsam menga yetadi. Keyin kitayskiy sol bo'laman. Kitayskiy menimcha koreyskiy, kitayskiy. Shundan ham почти bundan ham 1 qoshiq solaman. Keyin zira solaman. Sizda kitayskiy sol bo'lmasa, solmasangiz ham bo'ladi. Zira ham почти 1 qoshiq solaman. Endi aralashtiramiz va suvni solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Zirvakni. O'zi hozir to'y oshini hidi chiqib boshladi. Oshdan zira, tuz, sabzi, go'sht hidi. Haqiqatda bu yerda boshxonada
osh pishayotgandek hid chiqib boshladi. Endi suv solamiz. Suv sabzi bilan go'shtni ko'mizadigan holatda bo'lishi kerak, sal yuqoriroqda bo'lishi kerak. Nega qozonni cheti bilan solyapman? Chunki qozonni ichida hozir tuz, zira yopishib qolgan va shularni suv yuvib ketadi va qozonni toza tutadi. Soldim. Sal kamroq bu. Sal ozgina yana solishimiz kerak. Shu qaynatsam ham bo'ladi, lekin kamroq, ozgina. Endi yetarli bo'ldi. Endi hozir qaynab chiqadi. Qaynab chiqqandan keyin где-то 50 minutga o'rta olovda qo'yamiz, qaynatamiz. 50 minut. Men shu 48-50 minut qaynataman. Qapqog'ini ozgina ochib qo'yaman. O'zi mana qaynab chiqyapti. Men gradusni hozir 3500 edi, shuni o'rta olovga qo'yaman, ya'ni 3500 dan 2000, 1,5-2000 gradusga qo'yaman, o'zi qaynayapti. Qapqog'ini yopaman va 50 minutga vaqt qo'yib qo'yaman, timer. 50 minutda o'zi qaynab, go'shtlar yaxshi pishib, sabzilar yaxshi pishib, suv tortib oladi, quriydi, ya'ni suvi kamayadi va ustiga guruch solib dimlasak bo'ladi keyin. Yog'ini keyin davom ettiramiz endi. Hozir qaynashga qo'ydim 50 minut. Do'stlar, mana hozir zirvagimiz o'zi 50 minut qaynab chiqdi. O'zi suvi ispraniya bo'lib ketdi, pirlanib ketdi. O'zi hozir go'shtlar, sabzilar hammasi pishib yetilgan. Endi guruchni solamiz. Guruchni oldinroq ko'rsatganimdek, bizlar suvga avitib qo'ygan edik. Suvini to'kib, yana 2-3 marta yuvamiz dagini. Guruch mana o'zi oppoq toza holatga keltirdi. Guruchni avitishdan oldin 3 marta yuvamiz. Avitgandan keyin yana oshga solishdan oldin ham 3 marta yuvamiz. Va shunda guruchimiz toza, yaxshi holatga keladi. Guruchimizni solamiz. Guruchni solamiz. Hozir guruchga yana tuzini, zirasini yana beramiz qo'shimcha. Chunki biz oshga solgan bir qoshiq tuzimiz, ekstra tuz, bir qoshiq kitayskiy tuzimiz shuncha yaxshi tuzni o'rnini yopmaydi, qoplamaydi. Shuning uchun guruchni o'ziga ham adenda tuz beramiz. Birinchi guruchni yoyib olamiz, yaxshilab joylashtiramiz. Mana guruchimizni ham biz yoyib oldik. Mening qozonim plitada pishirganim sababli, ham mening qozonim chuqur bo'lganligi sababli qozonni o'rtasi qaynaydi, guruchni hozir suv solib qaynatib ko'rsataman. O'rtasi qaynaydi, ikki chet qaynamay qoladi. Shuni ham hisobga olishimiz kerak. Agar sizning qozoningiz shunaqa chuqur qozon bo'lsa, shunday bo'lib pishadi. Agar sizda yotiq kastrulka qozon bo'lsa, boshqacha pishadi. Hozir tuzni beramiz. Birinchi bundan qilib ochib olaman men. Shunda bu tuz yaxshi ichigacha joylashishi uchun. Bunga ham taxminan bir yarim osh qoshiq tuz sepamiz. Hamma joyiga birdek tegish kerak. Tuzini berdik. Endi ozroq yana guruchni o'ziga ham zira sepamiz. Bunga ham yarim osh qoshiq zira. Tapkaga qarab, kimdir zira ko'proq bo'lsa, ko'proq qo'shish kerak. Uncha ko'p qo'shmayman. Endi suv. Suv ko'p bo'lmasligi kerak. Suvni ham kamroq solamiz. Hozir ko'rsataman suvning me'yorini. Guruchni suvga avitib qo'yganimiz sababli suv kamroq solinadi. Shu guruchga teng o'lchamda solaman. Masalan, hozir tekislaymiz yana. Shunda suv solish nimamiz bilinadi yaxshi. Suv. Men o'zi me'yor qilib olganman. Har kuni pishirganligim sababli o'zi aniq gramovkada solmayman, nagla solaman. Shunda o'zim bilaman shunda. Mana o'zi taxminan mana shu suv menga yetadi. Chunki ko'rganingizdek sabzini ichida ham ozroq suv bor edi, zirvak ichida. Hozir bu tomonga guruchni sal olamiz, chunki bu tomonda guruch ko'payib ketdi. Ko'rib turganingizdek faqat o'rtasi qaynayapti. Chunki men qozonim burchak, ya'ni chuqur qozon bo'lganligi sababli faqat o'rtasi qaynaydi menda. Agar sizniki 4 burchak kastrul sifat qozon bo'lsa, cheti ham hamma joyi bir xil qaynashi mumkin. Mana shu suv yetadi. Guruchni ko'mizar, ko'mizmas
Guruchdan sal yuqorida bo'lishi kerak. Ko'p solish ham shart emas. Endi o'rta olovda, xuddi biz zirvakni qaynatgan olovda ustini yopamizligini, чтобы guruch suvni o'ziga tortib olish uchun taxminan 23-25 minut qaynatamiz. Hozir o'rta olovda, zirvakni qaynatgan olovda, masalan men 1200 olovda qaynatsam, 1200 olovda 23 minut qaynatamiz. Hozir 10 minutdan keyin men oshimni o'rtasi qaynaganligi sababli o'rtasidagi guruch yaxshi pishib qoladi, ikki cheti pishmay qoladi, aylanasiga cheti. 10 minutdan keyin men o'rtadagi guruchni chetga olaman va chetdagi guruchlarni o'rtaga qo'yib yana qaynataman. Obshi 10 minutdan keyin hozir buni ishni qilaman, keyin yana 13 minut o'zini qaynataman. Obshi 23 minut bo'ladi, что guruch bir xil pishadi. Tak, do'stlar, ko'rib turganingizdek 12 minut o'tdi. Men 23 minutga qo'ydim guruchni. Mening qozonim chuqur bo'lganligi uchun faqat o'rtasi pishib qoldi, ikki cheti pishmay qoldi aylanasi. Endi men guruchni pishmagan joyini отдельно qilaman. Pishmagan joyini отдельно olib turib, pishgan joyini chetiga, pishmagan joyini o'rtasiga qilib qaynatib, bir me'yorda pishirishga harakat qilaman guruchni. Pishgan guruchni chetga olamiz. O'zi pishgan guruch sariq rangda, pishmagan oq rangda bo'lib turibdi. Bilish mumkin. Sizning qozoningiz tagi tekis bo'lsa, siz bunaqa qilib o'tirmaysiz. Faqat mening qozonim tagi chuqur bo'lganligi uchun, tutpechkada pishirayotganligim uchun shunday qilyapman. Endi mana pishgan guruchni chetga oldik. Endi pishmagan guruchni o'rtaga olamiz. Oq guruchlar. Meni pishirishim biroz murakkabroq, chunki meni qozonim ham professional emas. Shuning uchun aytga buyurmaysizlar. Aytmenda bolalarda ayb yo'q, deylik ko'p shunga. Mana pishgan guruchni chetdagi, chunki chetkasi yaxshi qaynamaydi qozon. Agar o'choqda pishirsa, bunday bo'lmaydi. O'choqda olov tegadi qozon tagidan. Bu asosan o'choqqa mo'ljallangan qozon, bizlar to'rtpechkada pishirganimiz uchun shunday bo'ladi. Mana yana tekislab qo'yamiz. Faqat dimlamaymiz, hali guruchni ozroq yana qaynashi kerak. Qo'yamiz. Tekislab qo'ydim, yana 15 minut qaynaydi, suvini to'liq tortib oladi. Bu guruchlar ham 100% pishmaydi, sal pishadi. Keyin o'zi dimlab pishiraveramiz guruchni. Mana yana qo'yib qo'yamiz o'rta olovda. Yana 10 minut. Obshi 25-23 minut qaynatamiz suv solgandan keyin guruchni. Do'stlar, 23 minut vaqt o'tdi. Baribir ham guruchimiz yaxshi pishmadi o'rtasi. Chetlar yaxshi pishdi. Ko'rganingizdek biz chetga oldik. Lekin biz bu guruchni bug' hisobiga, suv bug'ga aylanayotgan hisobiga dimlab pishiraveramiz. Endi hammasini bir joyga guruchni yig'amiz. Ya'ni dimlab qo'yamiz. Chetdagi guruchni o'rtaga olamiz. Sabzilarim chiqib ketyapti. O'zi chetga olgan guruchimiz, ya'ni o'rtada qaynagan guruchimiz yaxshi pishgan, o'zi mana sariq rangda, lekin o'rtasidagi oq guruchimiz pishmay qoldi. O'rtaga olgan guruchimiz. Hozir dimlaymiz, dimlagandan keyin aralashtiraveramiz, yaxshi pishib ketadi dimdi evaziga. Mana guruchni bir joyga yig'dik. Endi past olovda hozir eng pasti menda 400 gradus. Kimdadir 200 gradus bor. Menda 400 gradusga qo'yaman va o'rtasini teshib qo'yaman men. Men hozir dimlashda 2 marta dimlayman. Birinchi dimlash 15 minut bo'ladi. 15 minutdan keyin aralashtiraman. Yana 15 minut, obshi 30 minutga dimlayman. Hozir mana shunday dimlab qo'ysam, men qozonim chetidagi ochiq joylar hisobiga yaxshi dimlanmaydi. Mana bug' chiqib ketadi. Shuning hisobiga men salafandan foydalanaman. Toza salafan bilan yopib
dimlayman. To'ylarda ham katta qozonlarni shunday salafonlar bilan dimlaydi bizda. Salafan bilan. Chunki u bug'da chiqarmaydi, yaxshi ishlaydi. Salafan toza, men har doim ishlataman. Spesial osh uchun zakaz qilaman. Mana endi 15 minutga qo'yaman. 15-18 minut. Eng past gradusda. O'zi dimlanib, guruchi o'rta holatda pishadi. 15 minutdan keyin yana ochamiz. Tak, 15 minut vaqt o'tdi, do'stlar. Endi bir aralashtirib olamiz pishmagan guruchlar pishib ketishi uchun. Mana o'zi guruchlar kattarib, asta yetilyapti pishib. Вкусный пахнет. Shirin hid chiqyapti osh. Mana guruchlar yaxshi yetilgan, bu yoqda pishmagan guruchlar ham mavjud. Shuning hisobiga biz aralashtirishimiz kerak guruchni. Aralashtirib yana 15 minut bir dimlaymiz va chotki pishib chiqadi. Bugun oshni ertaroq pishirishga harakat qildim. Pishiryapman desam bo'ladi, chunki har doim soat 12 ga pishiraydim. Bugun soat 9 dan ham 9:10 ga yaqin pishirdim, chunki video olmoqchi edim. Hozir hamma ishni birdan olib ketyapman. Bu yoqda sosiska, pitsalarni ham tayyorlayapman, bu tomonda oshni ham qilyapman. Osh aralashtiryapmiz, bular ostidan o'tish kerak. Hozir почти 80% pishib yetilgan guruch. Mana o'z oq donachalari bor. Hozir yana bir 15 minut dimlaymiz va 100% oshimiz tayyor bo'ladi. Oshni aralashtirdik. Marli qo'yib ham qilish mumkin. Sabzini ustidan oq marli qo'ysa, mana shunaqa sabzilar chiqib qolmaydi chetga. Shunda sabzisi отдельно, guruchi отдельно bo'ladi. Men oshim kichkina kompors bo'lgani uchun marli qo'yib pishirmayman, lekin katta to'y oshlarida guruchni solayotganda sabzini ustidan marli qo'yiladi va shunda sabzisi yuqoriga chiqib qolmaydi. Oshimiz почти tayyor. 15 minutdan keyin oshimiz tayyor bo'ladi. Yana 15 minut dimlab qo'yamiz va oshimiz tayyor. Salafan bilan yapamiz yana. Savol bo'lishi mumkin, salafanni hidi bunga oshga chiqib ketmaydimi deb. Yo'q, chunki men spesial zakaz qilganman Amazondan. Shunaqa hid chiqarmaydigan, ovqatlar uchun ishlatiladigan salafan. Yana past gradusda 15 minutga qo'yib qo'yamiz. 10 minutda ham pishadi, 15 minut qo'yaman, чтобы guruchlar yetilib zo'r bo'lib pishadi. Do'stlar, va nihoyat bizning oshimiz tayyor bo'ldi. Hozir ochamiz, ko'rsataman Samarqand oshini. Like qozing. Bismillahirrohmanirrohim. Oshimiz tayyor bo'ldi mana do'stlar. Birinchi o'rinda guruchni yaxshilab aralashtirib olamiz. Juda shirin chiqaryapti bizda. Ustiga pahlet. Bizda tarelka yo'q. Agar tarelka bo'lganda laganga solib chiroyli qilib ko'rsataydim. Afsuski, konteynerga solib ko'rsataman. Bir pors solib ko'rsataman. Bizda pors sotamiz. Bir porsimiz 300 rubl. Hozir yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek guruchlar yaxshi yetilgan. Qo'limdan kelgancha harakat qildim chiroyli pishirishga. Suzib ko'rsataman. Bismillah. Guruchlarimiz adin turibdi. Kameraga tegib ketdi. Birinchi guruch, Samarqand oshida bilasiz, keyin sabzi solinadi. Sabzi. Xudo xohlasa kuymagan, tagiga olmagan. Agar marli qo'yganimizda aralashmas edi. Hozir baribir xohlaymizmi yo'qmi aralashib ketdi. Bu juda issiq. Qo'lim kuyyapti.
Bizning bir post oshimiz xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi. Narxi 300 rubl. Og'irligi 400-420, 450 gram bo'ladi. Ustiga salat qo'yib beramiz, pomidor, bodring, svejiy, kimdir xohlasa qalampir. 300 rubl. Har doim qilaman men. Klientlar keladi, meni oshimni yaxshi ko'radi. Do'stlar, ko'rib turganingizdek oshni tayyorladik. Qo'ldan kelgancha harakat qildim. Oshni tatib ko'rishga vaqtim yo'q, chunki mana ko'rib turibsiz, xamirlar meni kutyapti. O'tirib ovqat yeyishga vaqtim yo'q. Qachonki ishimni tugataman, keyin bu oshni boshqatdan isitib yeb ko'raman. Oshga baho berasizlar. To'g'ri, men tarelkaga suzib chiroyli qilib ko'rsata olmadim, lekin konteynerga solib ko'rsatdim. Go'shtlari qatdan pishib ketgan, mana ezilib ketgan go'shtlar. Hammasi o'ta darajada zo'r, sabzilar ham, hidi ham oshda o'zi prям to'y oshini hidini berib turibdi. Hammaga rahmat. Video sizga yoqqan bo'lsa like bosing, qo'llab-quvvatlang.